Ayni damda internet tarmoqlarini yoriyotgan ikkita o'zbek futbolchisi bor. Ikkisi umuman bir-biriga o'xshamaydi. Ikkisining pozitsiyasi ham har xil. Biri gavdali, bo'yi uzun himoyachi bo'lsa, ikkinchisi bo'yi kichkinagina hujumchi. Ha, gap Abduqodir Husanov va Abbos Fayzullayev haqida ketmoqda, azizlar. Bu futbolchilarning yoshlari atigi 20-21 da bo'lsa ham, ularni dunyo bo'ylab muxlislari kundan kunga ortmoqda. Abbosga Monako, Real Sociedad klublari qiziqsa, Husanovga PSG, Tottenham jiddiy qiziqish bildirmoqda. Ishonchim komilki, bu ikkisining kelajagi o'ta porloq bo'ladi, Xudo xohlasa. Kimlardir Husanovni o'zbekning Ramosi desa, men uni o'zbekning Virgil van Dayki degan bo'lardim. Chunki bu ikkisining maydondagi harakatlari o'ta qattiq bir-biriga o'xshaydi. Liverpulning o'yinini tomosha qilib yurganlar mening gapim bilan 100% kelishadi deb o'ylayman. Husanovning Reimsga qarshi o'yinidagi tezligini hamma ko'rdi menimcha, va aytishlaricha shu payt uning tezligi soatiga 35,8 kilometr masofagacha yugurgan ekan. Bu qandayin dahshat, azizlar. Abbos Fayzullayevda bunday tezlik, bunday gavda yo'q bo'lsa ham, uning o'zgacha texnikasi bor. Uning hujumchiga xos o'zgacha bir stil o'yini bor. Hali aytib o'tganimizdek, ularning maydondagi pozitsiyasi bo'lak va ikkisi ham o'z pozitsiyalarining qahramonlaridir. Balki kattalar gapimga qo'shilmas, lekin shaxsan o'zimni fikrim, o'zbek tarixida bunaqa darajada hali futbolchilar bo'lmagan deb o'ylayman. Ha, Odil Ahmedov, Shomurodov hammasi esimda turibdi, lekin baribir ular boshqa, bular boshqa. Bularning o'yinini ko'rish uchun odamlar ishdan so'ranyapti. Kimlardir dam olish olyapti va shulardan biri aynan o'zim. Ha, to'g'risi, asosan Husanovni o'yini agar ish vaqtimga to'g'ri kelib qolsa, men ishdan shu kuni sal ertaroq so'ranib ketadigan odat chiqarganman. Abbosni endi gapirmasak ham bo'ladi. U hozir Rossiya chempionatining eng populyarniy o'yinchisi. Internet tarmoqlarida biror bir o'yinchi u yig'ayotgan aktiv prosmotrlarni yig'a olmaydi, gapni ochig'i. Hamma nazar Abbosga qaratilgan va u allaqachon CSKning darajasidan yuqoriga o'tib ketdi desam, adashmagan bo'lardim. Abbos agar o'skisi kelsa, ketish kerak. Chunki hammaga ma'lum, Rossiya klublari Yevrokubok o'yinlarida ishtirok eta olmaydi. Shuning uchun ham agar Monako, Real Sociedad haqiqatdan sotib olgisi kelayotgan bo'lsa Abbosni, menimcha Real Sociedadga ketgani o'zi uchun, o'zining kelajakdagi orzusi uchun yaxshiroq bo'lardi. Chunki birinchidan Fransiyaga qaraganda La Ligani o'yinlari ko'proq ko'riladi muxlislar tomonidan. Ikkinchidan Abbosning o'zini o'yin stili ham La Ligaga to'g'ri keladi va uchinchidan agar Abbos o'zini yaxshi ko'rsatib yorib chiqsa La Ligani, unaqada hademay orzu qilgan Barselonasiga o'tish ehtimoli paydo bo'ladi unda. Abbos, qalaysiz? Dada, assalomu alaykum. Yaxshi. Это мой папа. Assalomu alaykum. Abbos tepadagi Bro. Assalomu alaykum.